Assalomu alaykum Greenline hurmatli obunachilari. Mana bizda hozir Soy bo'yi jiloy kompleksida 3 xonali 100 kvadrat kvartira sotilyapti. Hozir mana sizlarga planirovkasini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, mana bu kiraverish, eshikdan kirganimizda chap qo'lda mana spalniga mo'ljallangan xona bor. Xonalarimiz juda ham keng-keng qilingan. 100 kvadrat. Bu yerda bitta mana sanuzel, ikkita razdelni sanuzel bu yerda. Mana bu xonamiz zalga mo'ljallangan. Bunisi ham mana spalniga mo'ljallangan xona. Mana bunisi kuxnaga mo'ljallangan xonamiz. Xonalarimiz juda ham keng-keng qilingan, 100 kvadrat metr, ikkita razdelni sanuzeli bor. Mana bu yerda prixoshka i ko'rsatib o'tdik, balkoni bor. Juda ham chiroyli manzara. Shunda soy bo'yiga qaragan ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda shu yangi qurilayotgan mashina shunaqa ko'rinib turadi. Hozir sizlarga finalni vidga kvartiramizni tashqi ko'rinishini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, mana shu soy bo'yi jiloy kompleksimizni ko'chadan ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Juda ham zo'r joyda, shunaqa soy bo'yida joylashgan. Havo juda ham zo'r aylanadi, shabada bo'lib turadi. Kvartiramiz shu 6-etajda joylashgan. Balkondan sizlarga manzarasini ko'rsatib o'tdik. Xo'p, 100 kvadrat metr kvartira narxi buni 65 ming dollar bo'yapti. Olmazor tumanida bunaqa joyda 100 kvadrat kvartira uchun juda ham zo'r narx. Xo'p, to'liq ma'lumotlarni yana pastda qoldiramiz. Bemalol telefon qilib, to'liq ma'lumotlarni olsanglar bo'ladi yana. E'tiboringiz uchun rahmat. Hammaga xayr.